Dostlar hammaga salom. Bugungi obzorimiz bozor hududidan bo'ladi. Bozor atrofidan ko'pchilik do'kon so'raydi. Mana sizlarga arzondan tayyor do'kon topib qo'ydik. Manzilimiz Ellikqal'a tumani Bo'ston shahri dehqon bozori bo'ladi. Optimchilar qassobxonalar qatori. Bu tarafimiz xalqlar do'stligidan kelish, bu tarafimiz G'ofurxondan kelish bo'ladi. Do'konimiz tayyor holatda, ustlari shifrlangan, oldida navislari bor. Akfa oynalar bilan jihozlangan. Sirtida ana shunday rishotkalar ham bor. Tayyor. Sotib olasizlar, produktini yayib bozoringizni boshlab ketaverasizlar. Ichki obzorlarga keladigan bo'lsak, ichki obzori ana shunday tayyor polklar turibdi. Polklarni o'zini 30 million so'mga ishlatganman deb turibdi egalari. Hamma narsasi qoladi shu bo'yicha. Remont deb, rasxod deb yurmaysizlar. Tayyor, narx ham zo'r narxda bo'ladi. Razmeriga kelsak 3 metrga 10 metr bo'ladi. Narxi egalari 20 ming dollar deydi. Tartib talashib, sizlar uchun savdolashib 17 ming dollarga tushirib qo'ydik. Narxi 17 ming dollar. Ustida kelishlarni qaydlarni payg'asi bor bizlarning obunachilar uchun. Sizlar nomerlar telefon etsanglar, olib kelib o'zingiz ko'rsatamiz. Xudo xolasa osonlar biznesingizni boshlab berasizlar. Hammaga rahmat. Bizlarga kuzatishda davom qiling. Kanalda yangi bo'lsanglar, obuna bo'lish esdan chiqmasin.